O'zbekistonning qancha fuqarosi xorijda ishlayapti? Bu savolga mutasaddilar rasmiy ma'lumot berishi mumkin, lekin norasmiysi qancha? Muhimi ularning sonida emas, muhimi yurtdoshining o'sha yerlardagi xorijdagi xavfsizligi, mehnatining muhofaza etilganligi. Assalomu alaykum, efirda yoshlar studiyasi tok shousi. Bugun bizning qancha yurtdoshlarimiz xorijda mehnat faoliyati bilan shug'ullanyaptilar? Bu savolga aniq raqamlar bormi? Albatta, rasmiy ravishda ishlaganlar to'g'risida doimiy muntazam ravishda bizda raqamlar mavjud. Tashqi mehnat migratsiyasi masalalari agentligi orqali chet ellarga ishga yuborilgan va hozirda ham mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan fuqarolarimiz 19 mingdan oshiq fuqaroni tashkil etadi. Bu faqatgina rasmiy tartibda chiqib ketganlarni tashkil qiladi. Yani norasmiy tartibda chiqib ketadigan fuqarolar to'g'risida to'xtaladigan bo'lsak, bugungi kunda ularning qanchaligi to'g'risida bir qator statistik ma'lumotlarni keltirib o'tish qiyin nazarimda. Aniq bir statistik ma'lumotni keltirib o'tish qiyin bo'ladi, chunki chet ellarga norasmiy tartibda ishlash uchun chiqib ketayotgan fuqarolar o'zini maqsadini ko'p holatlarda mana avira olish jarayonida ham yoki chegaradan chiqish jarayonlarida ham yashirgan holda chiqib ketishadigan holatlar bor. Albatta, biz uchun ularning soni muhim emas, muhimi ularning xavfsizligi. Bugungi kunda O'zbekistonda qancha bo'sh ish o'rinlari va ishsiz aholining bir-biriga balans berishi masalasida to'xtalib o'tsangizda, chunki juda ko'p holatlarda ikkalasi bir-biriga mo'tadillashmaydi. Sababi nimada? Respublika bo'yicha 800 mingga yaqin ish o'rin yaratildi. Joriy yilda buni kecha qabul qilindi. Ushbu dasturga asosan 346 mingdan ortiq ish o'rni rejalashtirildi. Siz yuqorida ta'kidladingiz, 2017 yilda 800 mingta bo'sh ish o'rni yaratildi. Mana shu bo'sh ish o'rinlarining necha foizi to'liq qamrab olindi? Yaratilgan bu ish o'rinlari asosan yuqorida aytib o'tdim, bu sanoat sohasida, xizmat ko'rsatish sohasida, yakka tadbirkorlikni rivojlantirish hisobida, qurilish yo'nalishlarida yaratilgan ish o'rinlari. Yil davomida masalan birinchi chorakda bo'sh ish o'rinlarini 70% qamrab olinishi mumkin. Ikkinchi chorakda bu 85% qamrab olinishi mumkin. Yil davomida shu 60-70% mana shu vakant ish o'rinlarini yopish imkoniyati bo'ladi. Talab etilayotgan mutaxassis bilan o'qitilayotgan mutaxassisning bir-biriga to'g'ri kelmasligi natijasida ko'pincha ishsizlikning ayrim darajada o'sib borishiga olib keladi nazarimizda. Shu o'rinda e'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Muxbirimiz Ziyoda Tolibjon va Toshkent viloyatida bo'lib, u yerdagi mavjud vaziyatni o'rganib qaytgan. Hozir lavhani tomosha qilsak-da, so'ngra fikrlarni davom ettiramiz. Marhamat. Ko'rsatuv ijodkorlari bilan chet elga ishlash maqsadida ketgan yoshlar haqida ma'lumot olish uchun Yangiyo'l tumani yoshlik mahalla fuqarolar yig'iniga keldik. Bu yerda bandlikka ko'maklashish markazida mavjud bo'lgan bo'sh ish o'rinlari ro'yxati yo'q ekan. Ushbu holatga mahalla maslahatchisidan javob oldik. Bo'sh ish o'rinlari ro'yxatlarini hozir biz ham yaqinda yangi keldimda betga ishga. Endi xudo xolasa endi bir yilcha bo'lib qoldi. Ma'lumotnoma. Yo'q, a demak yo'q. Menda yo'q edi. To'g'risi. O'zi ilini qo'yish kerak. Olib kel, yo'q, olib kel, ulab berish kerak bizaga. Hujjatlarda qayd etilishicha, mahalla fuqarolari orasida 63 kishi chet elga ishlash uchun chiqib ketgan. Mahallada esa bo'sh ish o'rinlari haqida hech qanday ma'lumotnoma yo'q. Shunday ekan, qanday qilib bu yerga ish izlab keluvchi yoshlarni ish bilan ta'minlashda amaliy yordam ko'rsata olishadi? Ko'p ota-onalar bekitadi. Biz borib, so'rab, istab hammasini belgilab olamiz. Hech qaysi biri misol uchun men falon joyga ketyapman deb nima qilmaydi-da? Mahalla maslahatchisi bilan bo'lgan suhbatdan so'ng profilaktika inspektoridan mavjud masala yuzasidan o'zimizni qiziqtirgan savollarga javob oldik va uning bildirgan fikrlari bu borada qanday ishlar amalga oshirilayotganligidan darak berdi. Mahallada 63 nafar fuqaro chet elga ishlashga ketgan, ulardan 18 nafarini yoshlar tashkil qilar ekan. Siz o'sha mahalla inspektori sifatida ular bilan targ'ibot va tashviqot ishlarini olib borasizmi? Agar ular bir marta qaytib kelib, yana qaytib o'sha joyga ishlashga ketgan bo'lsa, unda xabarimiz bo'ladi. Chunki qaytib kelganda
suhbat o'tkazilgan, qatti ishlaganligi so'raladi, gaplashilib. Keyin haligi nimaga qog'ozga qaytib qo'yiladi. Keyin o'sha ma'lumotga ega bo'ladi mahalla ham, uy profilaktik inspektori. Tushunarli. Aytingchi, qachon oxirgi marta chet elga ketgan fuqaroni oilasi bilan borib muloqotda bo'ldingiz? Ism shartlarini ayta olasizmi? Bir oy bo'ldi menimcha, har oy. Har 3 oyda bizni mana shu narsa bilan nazorat bilan shug'ullanadigan muddatimiz kelib turadi. Ma'lum bo'lishicha, namuna mahallasi Olimboy Qo'chqorov ko'chasida boshqa davlatga ishlash uchun ketgan fuqarolar bor ekan. Qizlari, bolalari uyda qolgan 4ta. 2 o'g'li, 2 qizi qolgan. Shu Turkiyaga borib keladi, bilmay yana hayot kishi. Yoshlari shu 40ligiga yaqinlashib qolgan bo'lsa kerak. Nima ish qilyaptilar Turkiyada, bilasiz? Bilmayman, bir bola qariyman degan edi, 1-2 marta uni naq qiluvdi. Qo'ying, bor, men 4ta bolangiz bor, mana bo'ylari yetib qolgan, 2 o'g'li, 2 qizini bo'yi yetib qaynab qolgan edi. Turmush o'rtoqlari bor, Rossiyaga ketgan u ham. Sandiqqa ketsang, Turkiyaga ketsang xotin qilmayman degan edi. Bilmayman endi nima bo'ldi, nima qo'ydi. Bu doim borsang eshiklar qulib bo'ladi, kattakan qulib turadi eshigida. Onalari ham shu qizning orqasidan o'tib ketdi endi siqilib-siqilib. Akalari ham gapirdi endi, akalarini ham gapira olmadi shekilli. Bilmayman endi. Farzandlari kimni qaramoqda qoldi? Hozir endi mana ammalari bor, o'sha xolalari bor, ular kelib kontrol qilib turadi. Ular holidan yaqin qarindoshlari xabardor, ammo ota-ona o'rnini hech kim bosa olmasligini hammamiz yaxshi bilamiz. Agar ota-onaning ikkisi ham xorijda bo'lsa, ular o'z vazifasini ado eta olyapti deya olamizmi? Yuziga kelgan savollarga javob olish maqsadida xonadonga borgan vaqtimiz bizga ma'lum bo'lmagan sabablarga ko'ra farzandlardan biri javob berishni istamadi. Navbatdagi manzil Chinoz tumani, Sarbozor mahalla fuqarolar yig'ini. Xayriyat. Bu yerda bo'sh ish o'rinlari haqida ma'lumotnoma bor ekan, ammo ularda qayd etilgan bo'sh ish o'rinlari 2017-yil 5-iyun sanasiga ko'ra ekanligi ko'rsatilgan. Bu yerdagi aholi soni 3,5 mingta bo'lib, shulardan 96 nafar fuqaro ishlashga ketgan. Ularning 18 nafarini yoshlar tashkil etar ekan. Uzoq muddatga ketganlarni xonadoniga kirib, uydagilari bir haftada yoki qancha vaqt ular bilan aloqada bo'lib turganligini nazoratga olganmiz, kirib gaplashib turamiz. Bu yerda yigitlarimiz ish topa olishmadimi? Ishlashgan bu yerda ham. Qurilishda, qurilish sohasida ishlashgan. Bizdagi berilayotgan oylik maoshiga qanoat qilmaganligi sababli ketishgan deb o'ylayman men o'zimcha. Ijodiy guruhimiz bilan keyingi manzil Gulzorobod mahalla fuqarolar yig'iniga keldik. Biz Krasnodar davlatida shu telefonlashib gaplashib turamiz. Qurilishda ishlayaptilar. Qancha bo'ldi ketganlari? Sentyabr oyida ketganlar. 2017-yil. 19-sentyabrda ketganlar. Mana 5-6 oy bo'lib qoldi. Yaxshi ishlab yuribdi. Mana uy-joylarni to'g'irlash uchun, mana yordam mana qilish uchun ketganda, bu yerda ishlar tayini yo'q, mana ko'rib turibsiz. Tekstillarda 300 ming, 400 ming nima bo'ladi? Shuning uchun ketgan. Mahallamizda ko'p bolalar ketgan, yosh bolalar. Qancha oylik olardilar turmush o'rtog'ingiz? Qayerlarda ishlaganlar shu vaqt kecha ketishdan avval? Men o'zimiz kombinatda ishlardim hatto. Unda rosa kam oylik olardi, 300-200 ming olardi. Bu kombinatda hozir buzilib ketdi, hozir. Bekilib ketdi ishxonalari. Qancha pul jo'natyaptilar agar sir bo'lmasa? 2 million, 2 million oshiq har oyda jo'natadi. O'sha mashtda shu pulni bersa, shunaqa joylarda ishlayveradi, mashtlarda, o'zimizda, mana korxonalarda. Bu yerda unaqa yo'q bo'lgandan keyin majburda hamma ketishga. Bitta meni xo'jayinim emas, nechta odam ketgan shetdan hozir. Nilfar opaning yashash sharoiti ham uyning ta'mirtalab ahvolda ekanligidan darak bermoqda. Shuning uchun uning turmush o'rtog'i yosh farzandlarining kelajagi, turmushdagi yetishmovchiliklar, topish tutishdagi kamchiliklar sabab Rossiyada qurilish sohasida pul topyapti. Farzandlari esa otasining tezroq uyga qaytishiga mushtoq. Mana dadangiz ishlash uchun ketgan ekanlar, telefonda gaplashib turasizlarmi? Sog'inasizmi dadangizni? Sog'inaman. Nimalarni gaplashasiz telefonda? Yaxshimisiz dada, yaxshi ishlayapsizmi? Qachon kelasiz deb gaplashaman. Nimaga ketganlar bilasizmi? Nima uchun ketganlar? Ishlash uchun. Buzboqish uchun. Kelsa nima qilamiz? Kelsa. Senga nima qilamiz kelsa? Kiyim qilar. Uy qilar bunga. Men hammasini so'rayman.
Nilufar opa yon qo'shnisining o'g'li ham o'zga yurtda ishlab yurganligi haqida aytib, bizni o'sha uy tomon boshlab bordi. Mahbirat keni yashaydi, Umid degan o'g'li bor. Bu ham shu uylanish uchun, pul topish uchun otasi yo'q, yetim bola. Mana ketgan, 1 yil bo'ldi ketgan. Oyog'i singan edi. Shunda ham ketdi mana, ishlab yuribdi. Yuqorida ta'kidlanganidek, ushbu mahalladan ko'pchilik yoshlar ishlash uchun chet elga ketgan. Yana bir shunday yosh yigitning onasi bilan suhbatlashib, ulardagi mavjud muammolar haqida ham bildik. O'g'lim Turkiyadan. Ular nima ish qiladilar? Ular hozir mexanik bo'lib ishlayapti yo'qda. Yoshlar nechida? 25 ga kirgan. Anchadan beri ishlayaptilar? Na, 5-6 oy bo'ldi endi. Xo'jayinimga 1 yil bo'ldi. O'g'lingizning mutaxassisliklari nima? Kollejni tugatganmi? Shu mexanik. Tuman hokimiyati, mahalla bu borada qanday yordam? Shu o'qiganlarga vaqti kelsa ish topib bera olmayapti-ku. Mana yonimdagi qo'shnim institutni bitirgan. O'rtada 1 oy, 3 oy, 4 oylab ham uyda bo'lib qoladi. Ish yo'q. Mana svetni ham vaqti qilib ketaman. Mana bitta erkak bir svet shunday tortib bersa, uyimda svet bo'lar. Kechqurun yoqa mana Sivi aligi uçsa, yağmur yağmasın deyip niyat kıp oturamın. Yoksa, kadar bir yağın bana iken. Otu varmasın deyipler deyip korku oturamın. Mana tomosha qildingiz, bevosita vaziyat bilan tanishdingiz. Bu vaziyat sizga yoki menga notanish emas, mavjud vaziyat. Fikrlar qanday? Otani, onani chet elga borib ishlashdi. Masalan, bu yerda qolib, ishsiz o'tirgandan ko'ra, ishsiz har kun janjal yoki bo'lmasa muammolardan ko'ra masalan chekka joyga borib kelajak uchun sharoit yaratyapti. Xo'p, masalan ularni chet elga ketishdan oldin ular ham balki ish izlagandir, balki qidirgandir. Hozir bizda bitta muammo bo'ladi, masalan mehnat birjalarida. Qator mana ishlar ro'yxati bor. Keyin ishxonaga jo'natishadi, borganingizdan keyin masalan ma'lum bir ish stajist so'rashadi. Masalan 2 yillik ish stajist bo'lsa ishga olamiz. Yoki bo'lmasa, umuman unaqa ish o'zi band, lekin o'rni bor. Unaqa joylar ham bor. Keyin ma'lum bir cheklovlar, yoshlarga cheklov qo'yib qo'yadigan ish o'rinlari ham bor. Bunda endi eng achinarlisi bu chet elga ketayotganlarda, masalan, hozir lavhamizda ko'rdik, uylanish uchun ketdi Rossiyaga. Xo'p, u keldi, uylandi. Uylangandan keyin ham oila boqish kerak. Yani ma'lum bir vaqt o'tadi, yana ketadi. Eng achinarli anovisi mana shunday deb bilaman hozir. Men o'zim qishloqda katta bo'lganman. Shundan to'g'ridan-to'g'ri aytishim mumkin, bu kishilar 100% to'g'ri ish qilishyapti. Ya'ni chet elga borib ishlashi bu to'g'ri. Hozirgi holatdan kelib chiqib, agar xolis baho beradigan bo'lsa, nima uchun deyapman? Ya'niki, qora ishlar uchun ketyapti, asosiy ketayotganlar. Lekin misol uchun yana boshqa turdagi insonlar ham bor, faqat qora ish uchun emas, ular o'ziga mos ishni qidirib ketyapti. Xuddi shunday ish O'zbekistonda hali barpo qilinmagan, tashkil qilinmaganligi uchun. Endi bevosita ekspertlarga yuzlanmoqchiman. Umuman olganda bugun xorijga chiqib ketayotgan insonlarning muammosi bugunning muammosi emas, kelajakning ham muammosi. Bugungi kunda butun dunyoda xuddi shunday bir umumiy rivojlanish tendensiyalari, jarayonlari ketayotganda shu jarayonni ichida mehnat migratsiyasi jarayoni juda ham yaqqol sezilarli darajada o'zgarish bo'lib ketdi. Buni to'xtatish mumkin talabiga mos kelmagan taqdirda ham bunga juda ichkariga kirib ketmaslik kerak. Jahondagi ayrim migratsiya, mehnat migratsiyasiga asoslanib qolgan davlatlar tajribasi ham buni ko'rsatyapti. Yuqorida aytganimizdek, mana ota-ona ketdi deylik. Farzandlar ulg'ayapti. Gap masalani faqat iqtisodiy jihati emas, yuqorida aytilgandek, ma'naviy jihatiga ham juda ham chuqur e'tibor berishimiz kerak. Iqtisodiy jihat ota-ona orzu-havasini birdan ro'yobga chiqarish uchun mana yuribdi. Bordi, 3 yil bo'lgandir, 4 yil bo'lgandir, qaytib kelish imkoniyati bordir-ku. O'shandan keyin o'ziga qandaydir fundament qilgandir, qandaydir ishlab chiqarishlarni tashkil qilish mumkindir. Shunday holatlarda qaytib kelib farzandlar tarbiyasiga qaramaydi, yana davom etyapti. Bunda farzand yuqorida aytilgandek, otani, onani ko'rmasdan, uni tarbiyasini ko'rmasdan ulg'aygandan so'ng u ota-onani bir umr topganini bir kunda yo'q qiladigan badxulq inson bo'lib yetishishi mumkin. Bunga hech kim kafolat bermaydi. Bu narsa rasmiy tomondan borib kelgan fuqarolarimiz o'rtasida o'tkazilgan o'rganishlarda ham o'zini nimasini ko'radi. Masalan,
1996-yildan buyon respublikamiz fuqarolari Janubiy Koreya Respublikasiga ishga joylashtiriladi. Bugungi kunda bilamiz, ularda eng kam ish haqi miqdori yuqori. Ya'ni bugungi kunda 1200 dollardan oshiq hisoblanadi. Shuning uchun borish istagini bildiruvchi fuqaro ko'p. Uni bir borgani 4 yil 10 oygacha muddatga boradi. Shu 6 yil yoki 4 yil 10 oyda tugatib kelgan fuqaro ham yana O'zbekistonda qolib, qandaydir tadbirkorlik qilgisi, qanaqadir vatanga ish o'rinlari yaratib, o'zi uchun, oilasi uchun uni yaratgan ish o'rinlari mahallaga, boshqaga foydasi tegadi. Shunaqa jarayonlarga e'tibor qaratmaydi. Keladi, 3 oy yurgandan keyin yana boshqatdan ketgisi keladi ular. Yoki 6 oy yurgandan keyin. Bu nimasi? Bu fuqarolarimizni o'sha migratsiya jarayoniga, mehnat migratsiyasi jarayoniga juda ham suyanib qolayotganligi. Chuqur moslashib ketayotgan. Chuqur moslashib ketayotganligi. Harakatlar strategiyasi doirasida juda ham katta o'zgarishlar bo'lyapti. Asosiy maqsadlardan biri bu ishlab chiqarishni, tadbirkorlikni barchasiga erkinlik bergan holda qishloq joylarga kiritib borish. Masalan, qishloq joylarda bugungi kunda biz ko'p joylarimiz agrar sohaga ixtisoslashgan. O'sha yerda agrar ishlab chiqarishlarni konservatsiya va boshqa jarayonlar yo'li qo'yish mumkin. Bu jarayonlar bo'yicha ishlar ketyapti. Bu narsaga faqat men o'ylayman, fuqarolarimiz ham shunday javob qaytarib, shunga harakat qilish juda ham maqsadga muvofiq bo'lardi. Mana juda ko'p mehnat yarmarkalari o'tkaziladi, aytaylik 200 ta, 300 ta bo'sh ish o'rinlari yarmarkada qo'yildi, shunchasi ishga joylandi degan rasmiy ma'lumotlarni eshitamiz. Biz mana shunday ma'lumotlar yuzasidan jurnalistik surishtiruvlar ham o'tkazganmiz va bu raqamlar shunchaki qog'ozlarda ekanligiga guvoh bo'lganmiz. Nima keragi bor agar xuddi shu raqamlar qog'ozda qoladigan bo'lsa, bunday mehnat yarmarkalarini o'tkazishni. Yoxud yana bir masala bor, mehnat yarmarkasida ishga qabul qilindingiz deb qaysidir ma'noda yo'llanma beriladi-da, u ishga borsa, yo'q bu joy band degan holatlar ham juda ko'p bo'ladi. Mana shunday sarson sargardon bo'lgan fuqarolar u eshigidan bu eshikka yuraverib, sarson sargardon bo'laverib, umidini uzadi-da xorijga ishlash uchun chiqib ketadi. Buni qanday baholash mumkin? Mehnat yarmarkalarini balkim sal jadallashtirish, realroq, hayotiyroq qilib tashkillashtirish kerak emasmikan? U yolg'on ma'lumotlarning kimga keragi bor, to'g'rimi? Albatta. Albatta. Endi to'g'ri aytib o'tdingiz. Bu bo'sh ish o'rinlari yuzasidan tegishli tuman markazlari tomonidan berilgan yo'llanmalar bu ishga kirish kirdi degan ma'noni anglatmaydi. Masalan, bu bitta bo'sh ish o'rniga 2 kishi, 3 kishini yuborish mumkin. Qolaversa 5 kishini yuborish mumkin. Har bir korxona, muassasa yoki tashkilot rahbari mana shu o'zini o'zidagi mavjud bo'sh ish o'rinlariga munosibdan munosibini oladi. Har bir o'sha u xoh davlat korxonasi bo'lsin yoki boshqa shakldagi korxona bo'lsin, shu o'ziga munosib har tomonlama munosib mutaxassisni olishni xohlaydi. Istak shunaqa bo'ladi. Albatta mehnat yarmarkalarini o'tkazishda raqamlar ortidan quvish emas, balki o'sha natija. Bitta o'sha oliy ta'lim yoki kasblar kollej bitiruvchisimi yoki mahalladagi ishsizmi uni joylashtirish qanchalik bitta oilani ijtimoiy muammosi hal bo'ladi. Asosiy muammoni kelib chiqishi negizi nimada? U ish so'rab boradi. Bandlikka ko'maklashish markazi afsuski ish yaratib beruvchi emas. Yo'naltiruvchi. Yo'naltiruvchi. Yo'naltiriladigan kvota ish o'rinlarini yoki vakansiyalarni o'zi bugungi kunda o'sha fuqaroni ko'pincha qoniqtirmayapti. Ishsizlik bo'yicha korrupsiya keng tarqalgan. Masalan, men o'zim hayotimda ko'rganman. Bir inson armiya borib keldi 2015-yil. Bir oylik kontrakt asosida, shartnoma asosida vatan oldidagi burchini ado etib keldi. Kollejni a'lo baholarda tugatdi. Pravalarini hammasini olgan. Lekin necha martalab mehnat birjalariga ishga taklif
beryapti, lekin mehnat birjasiga murojaat bilan chiqyapti. Lekin mehnat birjasi ish topib berolmayapti. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida tadqiqot ishlarini amalga oshirdik. Xuddi shu mana shu Aqto'beda bo'lib o'tgan voqeadan so'ng, nimaga sababi bizni yoshlarimiz ayni vatanga, xalqqa, oilasiga, jamiyatga xizmat qilayotgan vaqtda boshqa davlatni yumushini bajarish uchun ketgan safar chog'ida halokatga uchradi degan mavzuda oldimizga bir maqsad qo'ydik. Ya'ni optimal maqsad bu va'da berish emas yoki bo'lmasam umumiy gap emas. Jamoamiz ham shu yerda o'tirishibdi. Hozir universitetimizda yoshlar ittifoqi faollari va faol talabalardan tashkil etilgan jamoamiz o'sha tadqiqotlar natijasida mehnat birjalari va o'sha aholini bandlikka ko'maklash tashkilotlari bilan markazlari bilan va o'sha hududlardagi bor mavjud ishlab chiqarish sanoat korxonalarining bo'sh ish o'rin vakantlarini biz aniqladik va uni biz onlayn tarzda internet dasturlarini, elektron dasturlarni amalga oshirish maqsadida oldimizga 2018 yilda oxirigacha maqsad qo'ydikki, ya'ni kim faqatgina viloyat markazida mavjud bo'lgan boshqaruv tizimi va viloyat markazidan tumanlarga va cheka qishloq mahalla fuqarolar yig'inigacha yetib boradigan onlayn tarzda hech qanaqa qog'ozlarsiz, hech qanaqa oy, sana, kunlarsiz har soatda almashib boradigan, kerak bo'lsa har minutda o'zgaradigan bo'sh ish o'rinlarini ko'rib borish tartibini yo'lga qo'yishni ishlab chiqmoqchimiz. Bu dastur tayyormi va qachon faoliyatini boshlaydi? 2019 yilda faoliyatini boshlaydi. Shu o'rinda yana e'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Namangan viloyatidan tayyorlangan lavhani tomosha qilsak-da, so'ngra fikrlarini davom ettiramiz. Namangan viloyatining To'raqo'rg'on tumanida fuqarolar bandligini ta'minlash maqsadida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Shunga qaramay, ishlab pul topish maqsadida chet elga chiqayotganlar soni ham kamaymayapti. Tuman ichki ishlar bo'limidan olingan ma'lumotlarga ko'ra, ayni paytda 8300 nafar fuqaro chet elda mehnat qilmoqda. Ularning salkam 2,5 ming nafarini 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan fuqarolar tashkil etmoqda. Ujini Rossiyada ishlaydilar. O'g'lim ham bilan 2 yil 3 yil bo'lib qoldi, shu yerda davlat korxonasida ishlashadi. Ish joylari tayin, sharoitlari yaxshi. Shuni olib gapirishadi, gaplashib turaman. Bu yerda ishi yo'mi ularga? Endi beyda xususiy korxonada ishladilar, ilab ikilib ketdi. Endi xudo xolisa ish topib ishlashar axir shuyerda. Tumanning Kalvak mahalla fuqarolar yig'inidan bugun kunda 85 nafar fuqaro chet elda ishlash uchun ketgan. Ularning aksariyati yoshlar vakillari. Karima Aliyevaning bir yo'la ikki farzandi, Bahodir va Islomjon safarda. Kattasi uylangan, farzandi bor. Islomjonni esa shu yil yozda uylantirishmoqchi. Kattasi ketganiga 3 yil bo'ldi. Ish joyi yaxshi, tayin, ha? Nimaga bu yerda ish yo'mi o'zimizda? Beyda endi kim biladi? Ishlayapti, tirishchilikdan o'tmayapti endi. Uylangan bunisini chiqarish kerak, narigisiga unasib qo'yganmiz, uylash kerak. Endi bir yerdan ajratib olish kerak chiqarish uchun. Endi uchtasi babiyda o'tirolmaydi-yu. Bir hikmatda hali kollejda o'qiganda o'g'lim harakat qildi-yu, ilojini qilolmadi kreditga. Bir hikmatda ariza berib chiqdi-yu, ololmadi, eplolmadi. Biz issiqxona qilib, limonariya qilmoqchi edik. Endi eplolmadi, ololmadi, shu bilan endi. Mahallada 4542 nafar aholi istiqomat qiladi. 56 ta kichik biznes va tadbirkorlik subyektlari tashkil etilgan. 500 ta xonadonda issiqxonalar mavjud bo'lib, aholi sabzavot va limon yetishtirmoqda. Shu mahalla fuqarosi Vohidjon Muhsinov ham 3 nafar qiz va 1 nafar o'g'ilni voyaga yetkazdi. Tomorqadagi 1-2 sotixli 3 ta issiqxonada ko'chat yetishtirish bilan shug'ullanadi. Mana shu 15 sotik o'g'lim bor. O'g'limda farzandlarim bilan ayolim, o'g'lim, kelinim mana shu ko'chatchilik bilan shug'ullanamiz. Har xil ko'chatlar, pomidor, bolgar, o'sh qalampirlar, gullar, baqlajonlar yetishtiramiz. Endi mana u oilamiz bilan bo'layotgan ishlar hammasi shu o'zimizning ro'zg'orimizga, bo'layotgan ishlarimizga, hammasiga o'zi daromadimiz shunga yetyapti. Birovdan nolimaymiz. Haligi hayotdan haligi nolishdi degan narsa bo'lgan yo'q. Shu Rossiyaga jo'natmaysizmi? Bolchani Rossiyaga jo'natmoqlar. Hozir o'zimizdan daromadimiz yetyapti-ku.
tuman bandligiga ko'maklashish markazi bergan ma'lumotlarga e'tibor qaratamiz. O'tgan yili 8 marotaba bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkasi tashkil etilgan. Shu hisobga 923 ta fuqaro ishga joylashtirilgan. Ayni kunlarda tumanda 414 ta kvota bo'sh ish o'rinlari mavjud. Lekin aksariyat hollarda mazkur ish o'rinlariga oylik maosh ozligi bois ishsizlar ishlashni istashmaydi. Xorijda ishlash uchun ketganlarning 300 nafardan ziyodi oliy ma'lumotli. Mana lavhani ko'rdingiz va yuqorida bizning fikrlarimizni eshitdingiz. Sizlarda qanday fikr paydo bo'ldi? Kimdir aytaylik imkoniyatdan, mavjud sharoitidan foydalanyapti. Kimdir esa xorijga chiqib ish topib o'sha yerda mehnat faoliyatini ko'rsatyapti va oilasiga mablag' olib kelyapti. Lekin ularning orasida oliy ma'lumotlilarning ham borligi ozgina ko'ngilni xira qilyapti. Chunki eshitib qolamiz juda yaxshi mutaxassislar ham xorijda oddiy qora ishchi bo'lib ishlayotganligini. Ko'pchilik aytayaptiki, bu yerda ochnoxor o'tirib, usti but bo'lmasdan o'tirgandan chet elda ishlagan ma'qul debdi. Lekin hozir biz unday zaminda yashamayapmiz. Aksariyat xonadonlarda tomorqasidan ham hattoki foydalanishmaydi. Shunda yotadi. O'sha yerga lekin biror ekin ekib, undan foydalansa katta mablag' olish mumkin-da. Bu narsani lekin hali ko'pchilik tushunib yetmayapti. Koreya Respublikasida o'zim birikki anaqalarda ko'rdim, 60 yoshli o'sha qariyalar ham o'sha tomorqasidan 10 metr, 20 metr bir sotixga ham bormaydigan tomorqasidan o'zlari uchun yetarli darajada mablag'ni olyapti-da. Lekin o'sha mehnat qilish natijasida, lekin bizda oddiy yoshlarimizdan o'sha tomorqalardan foydalanib yetarli bir mablag'ni olishni kim bilmaydi-da. Menimcha o'shani yoshlarimizga yetkazishimiz kerak. Oddiy tomorqadan ham foydalanishni o'rgatishimiz kerak. O'zim limon ko'chatini shug'ullanyapman-da hozirgi kunda. O'sha limon ko'chatini 5 ga 5 metr joyga ekkanman. Juda ham oz joy o'zi. O'sha yerga hozir kichkina ko'chatchalardan o'zimiz limonimiz bor. 10 tup limondan o'zim kontraktim o'zim chiqadi. Xudoga shukr, o'zi kontraktda o'qiyman, chiqadi. 300 ta 400 ta ko'chat chiqadi. 300 ta 400 ta ko'chatni har birini 50 ming so'mdan sotamiz-da. Oddiy 5 metrga 5 metr joyga ekilgan narsa bu. Ozginagina mehnat qilinsa natijaga erishish mumkin-da, lekin odamlar erinchoq hozir unday qilishmaydi-da. Chet elda 9-10 soatlab ham ishlab kelishyapti, lekin O'zbekistonda 5 soatlik ishni ham u og'ir ko'rishadi, lekin chet elda 10 soatlab ham ishlab tik oyoqda yurib kelishyapti, sog'lig'ini yo'qotishyapti. O'zbekistonimizda har bir qarich yerdan samarali foydalanib obod qilaylik O'zbekistonni. Rahmat. Shaxsan meni ukam ham Rossiya Federatsiyasida ishlaydi. Men o'zim kontraktda o'qiyman. Telefon qiladi-da, aka siz bunaqa sovuqni O'zbekistonda ko'rmagansiz dedi. Men ko'zlarimga yosh keladi-da, u o'zim ukam bo'lib turib meni moliyaviy ta'minlab turgani uchun. Kim kiyamizmi, yeymizmi, ichamizmi, har bir joyga qadam tashlaydigan bo'lsak, u moliyaviy tarafga borib taqaladi, azizlar. Inson qorni to'q bo'lmasdan turib u sochiga aro bermaydi, usti oshida yuqori sifatli matoli ustoshlar kiymaydi, uni tagida hammasida moliyaviy tarafdan yotadi. Sizni biz chetga chiqmasdan turib vatan qadrini vatandan uzoqda yurgan musofirlarchalik biz bilmaymiz. Ular har lahzada, har onda O'zbekiston degan so'zni eshitganda ko'zlariga qancha jiqqa yosh kelishini bilmaymiz. Bular aytdilar, 5 metr joyiga limon ekamiz, ko'chat ekamiz deyishdi. Bizda ham shunaqa ish faoliyati ketyapti hozir. O'zimizda yosh dasturchilar chiqyapti misol uchun. Ularni ish bilan ta'minlash qiyin bo'lyapti ko'pchilikka. Dasturchilarni ish bilan ta'minlash masalasi. Kuchli dasturchilarni. Bugungi kunda juda ham ehtiyoj yuqori-ku dasturchilarga. Ehtiyoj yuqori, lekin boya kuchli dasturchilar o'zlari xohlagan maoshni ololmayapti to'g'risi. Shaxsan men o'zim hobby qilib olganman bir ishni. Internet saytlarida boyagi oddiy bir mahsulot, dasturiy mahsulot ishlab chiqarib sotayapman. Misol uchun, yolg'on bo'lmasin, to'g'risini aytaman, bir oyiga 200 dollarga yaqin pul topaman. Yuqorida ko'rib o'tiramiz, bir opa aytayaptiki, birinchi o'g'limni ketganiga chamasi 1.5 yil bo'ldi, deyapti. Yoki masalan aytayapti, ikkinchi o'g'limni kelganiga masalan to'yga kelib ketdi, adashmasam 3 yil bo'ldi, deyapti. Lekin mana ikkinchi bir oilani ko'rib turibmizki, oddiy bir oilada masalan 3 ta qiz, bitta o'g'il bilan oddiy bir oilada masalan kreditga pul olib, oilasini tebratib turibdi. Bo'sh ish o'rinlarini kim yaratadi? Mana bu oliy ta'lim muassasasini bitirayotgan talabalar yaratadi. Ana shu oliy ta'lim muassasasini bitirayotgan talabalar nima uchun institutni, universitetlarni bitiradi-yu, lekin nima uchun o'zining mutaxassisligi bo'yicha ishlamaydi? Nima uchun chet elga chiqib ketadi? Nima uchun yuqoridan nazorat qilinmaydi shu narsa? Aynan chekkaga, masalan, chekka davlatlarga ketganlarga ma'naviyatsiz degan gap noo'rin bu. Masalan, men mana shu yerda hozir ishsizlar, mana shu yerda
kredit olish kerak deyishyapti. Kredit olish uchun bankka borganda ham ma'lum bir odam kafil bo'lish kerak. Kafil odam ham davlat ishida ishlash kerak. Davlat ishida ishlaydigan kafil bo'lgandan keyin ular chekkaga chiqmaydi. Masalan, oilada hech kim ishlamasa, kim kafil bera oladi? Shuning uchun ular ilojsizlikdan Rossiyaga ketyapti yoki chekka davlatlarga ketib ishlayapti oilasini boqish uchun. Muhtaram yurtboshimiz ham Birlashgan Millatlar Tashkilotini navbatdagi assambleyasida ham yoshlarimizga alohida e'tibor qaratish bo'yicha gapirib o'tdilar. Hozirgi kunda yoshlarimizning harakat ishlashi uchun, mehnat faoliyati bilan shug'ullanishi uchun, kerak bo'lsa o'qishi uchun hamma sharoitlarimiz yetarli. Ulardan keng foydalanish kerak. To'g'rimi? Marhamat etilik, mana bu tasadir rahbarlar o'tiribdi. Bank yo'nalishida borsin etilik o'sha kredit masalasi bo'yicha qani hozir kim qarshilik, kim kredit bermas ekan? Marhamat biznes plani etilik, nima deydi? Biznes rejasini olib borib tanishtirsin, ko'rsatsin, boshqa qilsin. To'g'rimi? Qani kim to'sqinlik qilardi shunga kredit berishga boshqa masalada? Siz bitta savol tashladingiz. 300 dan ortig'i oliy ma'lumotlilar chetga chiqib ketganlar. Ular nima uchun dedingiz? Men shunga o'z fikrimni bildirmoqchiman. Bizda hozirda mehnat birjasi tashkil qilingan, ish o'rinlari yaratilgan, ayniqsa qayerga borsak oliy ma'lumotli so'raydi. Oliy ma'lumotlilar ehtimol o'sha ish o'rnini so'rab borgandir, faqat unga o'sha oylikka qanoat qilmagandir. Men o'ylaymanki, hozirda qayerga tashkilotga borsak, bizga shuncha miqdorda oylik deb hech qayerda tayyorlab qo'ymagan. Hammasi sekin asta bo'ladi. Biz ishga kiraylik, boshlaylik, hali yoshimiz, oilamiz, hali farzandim yeydigan, ichadigan deb o'ydamasmiz. Biz shuni taklif qilmoqchimanki, o'sha berayotgan oylikka qanoat qilib, 1 yil, 2 yil ko'chat ham asta sekin ko'karadi. Davlat ishiga kiraylik, oliy ma'lumotlilar chetga ketmasdan o'sha ma'lum bir ish stajimiz mayli nazariya bilan amaliyot to'g'ri kelmasligi mumkin. O'sha ishlaylik, bir staj 1 yil, 2 yil sekingina mana oyliklar ko'tarilyapti, boshqa qilyapti, hech qayerda yaxshi kadrga ma'lum bir arzimaydigan haq to'lanmaydi. Men o'sha chet ellik ketgan oliy ma'lumotlilarga aytmoqchimanki, o'sha davlat berayotgan oylikka, ya'ni yana ketaman deydiganlarni balki shuni fikrini eshitib o'zlari qaytar fikridan. Ozgina shu qanoat qilib 1 yil, 2 yil ishlaylik, o'sha o'zimizni mutaxassis bo'lsak, davlatimizda ham hozir yaxshi mutaxassisga yaxshi mablag' to'lanyapti, deb o'ylayman. Albatta, oliy ma'lumotli insonlarning xorijga ishga chiqib ketishining ham o'ziga xos sabablari bor. Shu o'rinda yana e'tiboringizni monitorga qaratsam, Surxondaryodan tayyorlangan lavhani tomosha qilsak, Angor tumani Xo'jonqon mahallasida turaman. Rossiyada borgandim 2016-yil. Oyiga 150 dollar berardi, lekin qoplamasdi. Bir yarim oy muddat ichida hujjat qilishga juda qiynaldik. Nima demoqchiman? Rossiya borish umuman ma'qul ko'rmasdim. Tavsiya ham bermasdim. Qurilish ishlaridan juda qiynalardik. Angor tumanida olib borgan o'rganishlarimiz davrida chet davlatlarga ishlash uchun ketganlar orasida oliy ma'lumotli yoshlarning borligi ham aniqlandi. Masalan, Yuqori Xo'jaqiya mahallasida yashovchi 1987-yilda tug'ilgan Turg'un Allamurodov 3 oy oldin Rossiya Federatsiyasiga ishlash uchun ketgan. Turg'un Allamurodov 2014-yilda Termiz Davlat universitetining jismoniy madaniyat ta'lim yo'nalishini tamomlab, 10-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida jismoniy tarbiya fandan dars berib kelgan. Xo'sh, ma'lumoti oliy bu yigit nima uchun ishini, oilasini tashlab o'zga yurtga ish izlab ketdi ekan degan savolga javob izlab u yashaydigan xonadonga bordik. Kenja o'lim Rossiyaga ketdi. Boshqa iloji bo'lmadi, oylikqa ishlay olmadi. Oxir majbur bo'ldi ketishga. Mani yemay, ichmay pensiyani shunga berib kontraktga o'qitdim. Ketganiga 3 oy bo'ldi, 3 oydan oshdi. Pulim jibarilgan yo'q. Hatto pul ola olmayotgandi. Mani menga telefon ham qila olgan yo'q. Kam ta'minlanganman, mening ham ko'zim ko'p o'tmaydi. Boshqa lozim yo'q. Masala yuzasidan u ishlagan maktabda ham bo'ldik va maktabning o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari savollarimizga shunday javob berdi. Maktabimizda Allamurodov Turg'un 2017-yil 7-noyabrgacha jismoniy tarbiya fani o'qituvchisi bo'lib ishlagan. 2017-2018 o'quv yilida 6 soat dars berilgan. Oldingi o'quv yillarida 14 soat dars berganmiz. U o'z xohishi bilan ketyapti. Masalan, bizga shu paytda ketayotganda sizlar menga dars bermadilaring, kam dars berdilaring
deyip eğer itiraz bildirgende biz ders birerdik. Eğer kayıt kilit bizden iş sorgende başka mütehassıslar ya da metodik kengash başka fen okutucuları maslahatlaşan kaldı. Mümkün başı ders birerimiz. Mazkur tumandagi maishiy xizmat ko'rsatish kasb hunar kolleji o'quvchisi Farovon mahallasida yashovchi 1999-yilda tug'ilgan Doston Bobonazarov ham hali o'qishini tamomlamasdan ishlash uchun Rossiya Federatsiyasiga ketib qolgan. Uning hech kimga aytmasdan, aniqrog'i mahalla mas'ullariga ham bildirmasdan yo'lga otlanishining sababini o'rganish uchun uyiga borganimizda hech kimni topa olmadik. Qisqasi voqea shunday sodir bo'lgan. Rossiya Federatsiyasiga ketib qolgan yashirin holda mahalladan xabari yo'q. Ota-onasi Rossiya Federatsiyasida joyda ishlaydi, doim borib ishlab yuboradi. Onasi kelib shu 10 kun ichida yashirin ravishda pasportini to'g'irlatib qochib ketgan. O'qituvchilar izlab keldi mana shu kollejdan. Bu yosh yigitni ota-onasining o'zlari istab olib ketganligini qanday baholash mumkin? Yoshlarimiz o'rtasida qiziqqonlik bilan deymizmi yoki bo'lmasa boshqa bir maqsad deymizmi, xorij mamlakatlar ishga chiqib ketish ko'paymoqda. Eng achinarlisi shundaki, ota-onalar tomonidan o'z farzandlarini olib ketishlari ham uchrab turibdi. Chekka joylarda bilamiz, ko'p urf-odatlarimiz deb odamlar masalan chetga chiqishga majbur bo'ladi-da, katta-katta to'y qilaman deb, o'y qilaman deb, o'sha mahalla ko'ydan kam bo'lmayman deb. Bunga asosan ayollardan iltimos qilish kerak, ayollarimiz ko'pincha mana shu urf-odatlarni deb o'g'illarini yoki erlarini chetga chiqishga qanaqadir yo'naltiryoradi-da. Agarda o'sha boriga qanoat qilib, to'y hashamni ham qisqartirilgan holatda o'tkazishga ayollarimiz ham o'rgansa shuni esaga, kamroq erkaklarimiz chekkaga chiqadi. O'sha ular ham majburdan shu oilaviy muhitdan, oilasining tinchligini o'ylab chiqadi-da. Juda ko'plab oilalar buzilishiga ham sabab bo'lyapti-da bu hozir erkaklarimizni chet elga ketishi. Muhofazasiz qolyapti. Bilasiz, bilamiz mana oilaning muhofazasi bu erkak kishi bilan-da. Erkak kishi yo'q degani u muhofazasiz qoldi degani. Bu yerda bekor o'tirib qolib, hozir tomorqadan tomorqani eplamasdan, na boshqa ish yeblagansdan, butkizdanqa zarar keltirgandan ko'ra chetga chiqib ishlagani yaxshi emasmi? Uy chetga chiqib ishlaganda bu O'zbekistonni rivojlanishiga hissa qo'shmayaptimi shu odam? O'rtacha 300 dollardan chetga chiqib oyligini O'zbekistonga borgan taqdirda 1 yilda 3600 dollar. Bu bir kishidan. 10 kishidan 36 ming dollar. 100 kishidan 360 ming dollar. 360 ming dollar Amerika AQSh dollarini O'zbekistonga yuborib turibdi bu odam. Valyuta kiryapti O'zbekistonga. Bu O'zbekistonni rivojiga hissa qo'shish emasmi qaysidir ma'noda? Ukamizni gaplariga sal e'tiroz bildirmoqchi edim. Negaki chetda ishlab kelganlar O'zbekiston hududiga investitsiya olib kelarlar. Olib kelishadi. Lekin bu yoqdagi uyingizdagi xotirjamligingiz, bolalaringizning xotirjamligi degan narsa men endi balki ayol kishi bo'lganim uchundir, ona bo'lganim uchundir, mana shu narsani birinchi o'ringa qo'ygan bo'lardim. Negaki, agar bunday o'ylab qarasak, men bu chetga chiqib ishlab kelish muammosi bu kechagi bugungi emas, ancha orqaroqda-da, mani qanaqamda nazarimda. Hozir oddiy holga o'xshab qoldi. Uylangunga cho'n borib ishlab keladi, uylan bo'lgandan keyin yana ketaveradi. Bu qanaqadir hamma uchunmi bir oddiy holga aylanib qolganga o'xshaydi. Lekin masalan o'zimiz oddiy oilada uyimizga mundoq nazar soladigan bo'lsak, odam sal kech qolsa ham bolalarimiz odam qachon keladi, odam qachon keladi, eshikni ochgan paytda ham adasini bo'yniga osilib, masalan adasini mana shuni qarshi kutib olish bu juda baxt narsa deb bu bunaqa hech narsani bu baxtga tenglab bo'lmaydi. Lekin otasi uzoq ishlaydi, bolasini ko'rmagan, har zamonda bir keladi. Mehmonni oldida o'tirganday bo'ladi yo bola. O'zini erkin his qilib, otasini bag'riga otila olmaydi u bola. Bir kun shunaqa gap eshitib qoldim. Uyda o'tirishganmi, o'sha ota kelgan Rossiyadan, o'g'il farzand tanimayapti-da otani, onasidan so'rarmish. Onajon, bu amaki biznikida qoladimi? Nega ketmayapti qorong'i bo'lsa ham degan savol bergan ekan. Endi bu juda og'riqli narsa-da, to'g'rimi? Atrofimizda u juda ham juda ko'p. Chet elga ketayotgan odamlarni ikkita guruhga ajrataman. Bittasi to'qlikka, sho'xlik uchun ketishyapti, bittasi noilojlikdan ketishyapti. Endi noilojlikdan ketishayotganini hozir ko'rdik ekranda. To'qlikka, sho'xlik deganda to'y qilaman, mashina olaman, dabdabali qilaman, juda ham to'kin sochin qilaman, men bu qo'shnimdan kam emasman, meni bolam bu qo'shnidan kam bo'lmasligi kerak degan mazmunda juda ham
ko'p pul topgisi kelib, hattoki ota ham, ona ham ketyapti-da. O'rtada bola tarbiyasiz qolib ketib, uni moddiy tomoni ta'minlangan bilan ma'naviy tomoni ta'minlanmay qolib ketyapti. Ikkinchi tarafi, masalan, bizi xalqimizda er xotin qo'sh ho'kiz degan gap bor. Bu gapni zamirida juda katta bir ma'no bor. Eri Rossiyada bo'lgani bilan, lekin shu farzandlariga, shu eridan kelgan mablag'ni har tomonlama o'ylab, tejab, iqtisodiy jihatlarni o'ylab, rejalashtirib ishlatadigan bo'lsa, bu ham oilaga, oila byudjetiga foyda keltiradi, ham farzandlarining qornini to'ydiradi, ustini but qiladi. Keyin shu eri Rossiyadaligini bilib turib, o'zini farzandlariga to'g'ri tarbiya bera olishi bu ayol kishiga bog'liq. Unga agar masalan, yaxshi nasihat qilib, otang seni deb o'zga yurtlarda kimlarningdir qo'lida ishchi bo'lib ishlab yuribdi. Sen ertadan keyin farzandlaring yoki o'zing shu otangni holiga tushmasliging uchun yaxshi o'qishing kerak. Ham o'zing uchun, ham jamiyat uchun manfaat keltiradigan farzand bo'lib yetisha olishing kerak degan agar nasihatni qiladigan bo'lsa, u otasi shu yerda bo'ladimi, chet elda bo'ladimi, boshqa joyda ishlaydimi? Bu farzand albatta kelajak uchun, yurt uchun, birinchi navbatda o'zi uchun bir ijobiy fikrlaydigan, ijobiy, ya'ni innovatsion g'oyalar deymizmi? Shunga o'xshash bir g'oyalarni, fikrlarni o'zini ongida vujudga keltira oladigan darajaga yetib shu yetuk farzand bo'ladi deb o'ylayman. Meni fikrimcha bu ya'ni oliy ma'lumotli yoshlarning chet elga chiqishiga butunlay qarshiman. Chunki O'zbekistonda o'qib, ta'lim olib, nega endi tayyor kadr chet elga borib ishlash kerak? Bizani yurtimizni rivojlanishiga hissa qo'shmas, o'zga davlatning rivojlanishiga hissa qo'shish kerak. Bu bizani eng og'riqli nuqtamiz hisoblanadi. Chunki biz rivojlangan mamlakatlar qatoriga kirishimiz uchun bizani kadrlarimiz o'zimizga kerak. Bugungi kunda tashqi migratsiya bu faqatgina O'zbekiston Respublikasi muammosi emas. Biz aytayotgan o'sha Rossiya Federatsiyasining o'ziga yarasha katta-katta muammosi bor. Bizda hamma Rossiyaga intilsa, Rossiyadagilar Amerikaga, Yevropaga chiqib ketadi yoshlari. Endi bu narsani agar o'zimiz tushunadigan bo'lsak, hozir mana prezidentimiz Shavkat Miromonovich hamma sohada tadbirkorlik, tadbirkorlik deyotdilar, kreditlar chiqardi, hammasi bu narsa iqtisodiyotni kuchaytirish uchun. Albatta, eng oldin iqtisodiyotni kuchaytirsak, hamma yo'lni to'g'irlab olsak, undan keyin keyingi bosqichga o'tamiz. Bu yosh davlatda bu kamchiliklar bo'lishi tabiiy. Biz ham kerak bo'lsa 50-70 yildan keyin kerak bo'lsa, ulardanda kuchaygan bir rivojlangan davlat bo'lishimiz mumkin. Endi yosh kattalarimiz 30 yoshgacha bo'lganlar asosan ketishlari bu iqtisodiy jihat, lekin bir tomonni ham olishimiz kerakki, iqtisodiy jihatni bugun yopish mumkindir, lekin tarbiyani, ma'naviyatni hech qanday usul bilan qoplab bo'lmaydi ertaga. Shuning uchun hamma narsaga faqat iqtisodiy jihatga yondashmasdan ozgina yoshlarimizni ta'lim tarbiyasiga, madaniyatiga, ma'naviyatiga ham e'tibor qaratishimiz kerak deb o'ylayman. Bizning kelajagimiz yoshlarimizning qo'lida. Yoshlarimiz agar, masalan, ko'p narsaga uchmasdan, bu aytdi, seriallardagi hayotga uchmasdan, o'zlari jonbozlik ko'rsatib, mehnat qilib, ya'ni yuqorida aytildi, ish o'rinlarini kim yaratadi? Yoshlar yaratadi. O'zlarining fikrlari, g'oyalari bilan yaratadi. Ana shu jonbozlikni ko'rsatsalar, xudo xohlasa, mana shu yaqin yillar ichida bizning mamlakatimiz ham rivojlangan davlatlar qatoriga bemalol kira oladi, meni fikrimcha. Ko'rsatuv so'ngida sizga bir savol bilan murojaat qilmoqchiman. Migrant so'zining lug'aviy ma'nosiga qiziqib ko'rganmisiz? Aynan mana shu so'zning lug'aviy ma'nosiga qiziqib ko'rishni tavsiya qilaman. Omon bo'ling.